bir foul ishlatgani yo'q, shuning uchun ham hakam kartochka ko'rsatishga shoshilmadi va yana Olimpik hujumi, yaxshi pas, boshdan zarba va gol! Olimpik hisobni ochmoqda. Takroran ko'ramiz. Ofsayd bormi yoki yo'q? Yo'q, hech qanaqa ofsayd haqida gap so'z bo'lishi mumkin emas va bu yerda qarang, himoyachilar Otabek Jo'raqo'yev, ayniqsa Muzaffar Olimjonov shunchaki tomoshabinga aylanib qoldi xolos. Hech narsa qila olmadi. Shuning uchun ham mana Olmasaliyev e'tiroz bildirayapti yonidagi sherigi Muzaffar Olimjonovga. Chap qanotdan yana Ivanovichga to'p yetkazilmoqda. Katta hudud bor u yerda. Va bitta Mirsaidovning o'zi u qarshilik ko'rsata olmadi va gol! Ivanovichning uzatmasi baribir ish berdi. Himoya